Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ko'rib turganingiz aynan musulmonlar uchun 33 savol ko'rsatuvining yangi soni va boshlovchi Kamina Feruza Normatova. Ana unda qiz bola nima qiladi? Onadan ololmayaptimi o'sha mehrni? Ko'chadan o'sha narsani topishga harakat qiladi. Lekin o'sha oilaga chuqur kirib borib qani o'sha erkak kishining ham mas'uliyatini so'raylikchi. Oilani boqib qo'yyaptimi, farzand tarbiyasi bilan e'tibor beryaptimi, ayolni kiyintirib qo'yyaptimi? Shunda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom marhamat qildilarki, bu ayolni ibodatidan foyda yo'qdir. Bu ayol duzoq ahlidandir dedilar. Nevaram 2 yoshga kirdi. Tarbiyasini necha yoshdan boshlaydi deb so'raganlarda, 2 yilga kechiktingiz degan ekan qarang. Hech qachon birovni muhokama qilishimiz kerak emas. Birovni oilasini muhokama qilishimiz kerak emas. Masalan, o'sha kelin yomon kelin, hali azgina bir endi yomon insonni o'zi bo'lmaydi. Yomon insonni ham biz tarbiyalab yaxshi inson qilsak bo'ladi.